Xalqaro IELTS sertifikatiga bepul tayyorlanishni xohlaysizmi? Jizzax yoshlari uchun ajoyib yangilik! Jizzax viloyati maktabgacha va maktab ta'limi boshqarmasi, Registon o'quv markazi va Xalqaro British Consul tashkiloti bilan hamkorlikda jizzaxlik yoshlar uchun IELTS granti tanlovi e'lon qilinadi. Grantning umumiy miqdori 170 million so'm bo'lib, eng iqtidorli 100 nafar yoshlarni bepul o'qitish rejalashtirilgan. Agarda siz 8-chi, 9-chi, 10-chi, 11-chi sinf bo'lsangiz, bu tanlov aynan siz uchun. Grant g'oliblari, IELTS grant tanlovi g'oliblik guvohnomasi, esdalik sovg'alari va maxsus mukofotlar bilan taqdirlanishadi. G'oliblar Jizzax shahridagi eng yirik o'quv markazlaridan biri, Registon o'quv markazida IELTS darajasi 8 plus bo'lgan xalqaro darajadagi ekspertlardan mutlaqo bepul o'qish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Shu bilan birgalikda tanlovda ishtirok etayotgan barcha nomzodlarga QR kodli sertifikatlar beriladi. Bunday imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Hozirroq ro'yxatdan o'ting va tanlov ishtirokchisiga aylaning.